Keldim servis. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun navbatdagi shinamizni mana mijozimiz kelibdilar, eshitib. Blackline BT 180 365 ga 385 65 22,5 24 so'mlik прицеп ballon bilan taqyaptilar. Nasib bo'lsa, 300 ming пробег beradi bu. Chunki mijozlarimiz sinovdan o'tgan. Aka, qanaqa tartib, masalan, qanaqa tartibda oldingiz? Рассрочка ga oyingizni gapiring. Qanchasini qanchaga beryapmiz? To'g'risi, ikkita balon olyapman, bittasini pulini beryapman, bittasi nasiya. Bir oyga nasiyaga Bir oyga o'zini nasiyaga. pulini qilib berishga beryapmiz. Mamnunmisiz, xursandmisiz, keldingiz buni? Man bu Nodir akamdan eshitib keldim. Qaysi viloyatdansiz? Surxondaryo. Surxondaryo, Denovdan ekanlar. Denovdan eshitib kelibdilar. Mijozimiz, siz o'zingiz taqqan bolalar yaxshimi? Ha, sakkizta birdan olib taqdim, xudoga shukur. Yaxshi. 80 ming yo'lda, hozir tishi yaxshi. 80 ming yuribdi, tishlari yaxshi. Tavsiya berasiz Tavsiya mijozlarga. berib olib keldim servis. Sog' bo'linglar, xursandmiz, kelib turinglar.